hablar. O'zbekiston Respublikasining saylangan prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Oliy Majlis yig'ilishida qasamiyat qabul qilishi belgilab qo'yilgan. Shu munosabat bilan hozir O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan rasmiy qasamiyat qabul qilish marosimini o'tkazamiz. Muhtaram Shavkat Miromonovichni qasamiyat qabul qilish uchun minbarga taklif etishga ijozat bergaysizlar. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga respublika konstitutsiyasi va qonunlariga qat'iy amal qilishga fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamiyat qilaman.